Ertalabdan. Uf. Assalomu alaykum. Siz manyakmisiz? Voy, voy. Men manyakman, короче. Senda gapim bor. Ho, manyak, manyak. Короче, sen menga uyingni berasan, qarindoshim bo'lsan, normal bo'lsanmi? Iya. Siz jinni bo'lib qolmaganmisiz? Jumadan buyoqchi. Uzr, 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 kechiring. Shundoq bo'lsa, sen menga uyingni ber, короче. Mana men kirib oldim. Endi seni bu yerda haydayman. Bor, yo'qol. Xo'p, uzr, uzr, kechirasiz, kechirasiz. Bor, yo'qol. Mana buni, senga bor, yo'qol deyapman. Uy, hozir man seni meringga aytib beraman. Meringni ham o'ldiraman. Yo'q. Mana tezini qo'yib olay. Ana jinnimi anu manyak? Yo'q, what the heck? Mana bularni qo'yib ushatib yorib tashlayman. Yo, barcha assalomu alaykum. Короче, sizlar bilan o'sha Rafi. Uzr, короче, Messi Minecraft obunachilar. Mana sizlar bilan sarla aniq qilib ye bo'ldi. Ha, hozir nimaga san o'zingni o'zing Rafi deb yubording desanglar, anu videomni ko'rsatib bitta Rafi yashaydi-ku. Rafi o'shani nima desam bo'ladi? Man o'shani videolarini ko'p ko'raman-da. O'shani o'rganib oldim. Man manyak jinniroq emasmi? Ha, sen yana keldingmi? Men keyin deb qo'yaman. Qo'yavering, qo'yavering, uzr, uzr. Kechiring, kechiring, bo'lib chiqib ketaman. Ha, bor, yo'qol. She. Yo, bunaqa jinniroq emasmi bu? Voy, what the fuck? Dal man merga yetib beraman. So, mer qani? Assalomu janob mer. Ha, nima gap? Men sizni yaxshimisan? Solimdan tush, jinni. Mana, короче, anonis, anavilar, bug'doylar. Ha, nimaga buncha shoshilyapsan? Yo, mer, короче, mani uyimga bitta manyak kirib, o'zim uyimni o'zimdan tortib oldi. Nima? Sen jinningmisan? Sen ham qarab tururdingmi? Ha, u manyak-ku, agar sen bermasang, uyingni yeb qo'yaman dedi. Ha, sen jinnimisan? Ha, uzr, uzr, короче, seni so'kib yubordim. Sizga ham uzr. Короче, menga yordam bering. Ha, borgin-da, короче, mer aytdi, bu yerdan пошел bo'lib qolar ekansan degan. Ha, xo'p. Xudoga shukur, chiqsa bo'ldi. Mana bu yerda do'stim yashaydi. Do'stimdan yordam so'rasamchi? Do'stim? Ha, bu ketgandir-da qayoqqadir. Если что, mayli. Hozir. Xo'p, псих, блядь. Hozir seni mer chaqiryapti. Ha, kimni псих deding? Ha, ko'tingni yoraman hozir. Seni ovozing o'zgarib qolibdimi? Ha, tomog'im anaqa qoldi. Aka, meni kim chaqirayotgandi? Sani mer chaqirgandi. Chaqirayotgandi. Пошел bo'lib qolibdi. Ha, короче, endi bitta житель oldiga boraman-da. Yo, житель, menga yordam berlaring. Ha, nima bo'ldi senga? Mani uyimni псих житель o'g'irlab oldi. To'g'riroq tortib oldi. Ha, mayli, mayli. Men yordam bera olmayman. O'sha yerda yorib qo'yadi yeb. Mer kelmadimi? Yo'q. Ha, ну mayli. Man, короче, u bilan anavi tuzaman. Sulh tuzaman, короче. Nima desam bo'ladi? O, manyak, har. O, manyak, qara, короче. San shu turma o'tiraman. Senga bitta yo'lim bor. Ha, nimang bor? Mani uyimdan chiqib yo'qol. Lekin men senga bitta uy qurib beraman, если что. Mana bu boshqa gap. Давай, qani, men mana shu yerda qurib, men mana shu yerda turib turaman. Sen qurib bo'lguningcha. Если что, mayli. Haligacha qurib beraman. Yoki do'stimni uyini beraymikin, a? No, bo'lmaydi. Ha, yo'q, bunachalar, короче, nima gap bu? Jinni bu. Manimcha, do'stim uyidan qurib beraman, manimcha. Yeah. Yo, do'stim uyini oldida. Nima desam bo'ladi? O'shanda нормальный bo'ladi. Нормальный bo'lmaydi endi, g'alatida baribir. Склад ga borib aniq qilib kelaman, obunachilar, hozir. Hozir shunda склад ga boraman, keyin mahsulotlarni olib kelaman. Daraxt chopib o'tirib, toshga o'qib o'qib yoqmayapti-da уже borku. Bo'ldi, endi uni eshikni yopamiz. Ну, obunachilar, man olib bo'ldim, короче, mana xuddi shunaqa narsalar oldim, bitta eshik. Bo'ldi, короче, qayerdan quramiz, obunachilar? U bitta ideyacha kelib qoldi. Ну, mana bu yoqqa qishloqni qurib, yo'q, g'alati bo'lib qoladi-da. U anani, oy, qurib qo'yaman, короче. Такой себе qilaman mana shu yoqqa. O, такой себе, братишка, bo'ladi keyin. Daraxt. Bundan bir стак olamiz, bundan ham bir стак hozircha. Yetib ortib ham qoladi. Mana bundan bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'xtanglar. To'rtta bo'ladi. Okey, давай. Mana shu yerdan bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Yo, obunachilar, kanalga layk bosib, obuna bo'lib qo'yilibdi. Ikkita, uchta, to'rtta. Hozircha норм ketyapti, obunachilar. Okey. Obunachilar, man buni tezlashtirib yubormasam bo'lmaydi. Unda sizlarni ham vaqtinglarni olgan bo'laman agar tezlashtirmasam. Shuning uchun man tezlashtirib yuboraman. 1, 2, 3, mana ketdi. Yo, obunachilar, mana, короче, narsalarni joylashtiryapman. Hozir такой себе qilib qo'yaman. Endi bitta bizga bitta sandiq kerak. Sandiq yasashni bilaman, просто erinamanda shu, obunachilar. Ну, mayli, yasaveramiz. Такой себе. Nimaga yurmayapti endi bu? Jindimi bu? A na a na a na. Okey, ikkita yasaymiz. Если что, bam, ikkita beramiz. Mana bu yoqqa sandiq qo'yib qo'yamiz. Yo'q, qayoqqa qo'ysak bo'ladi? Ну, mayli, mana shu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Endi bitta anu yasaymiz. Pechka. Bitta yetadi menimcha. Buni ana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz va uy tayyor, obunachilar. O'zi mana anlarni xohlasa ochadi, xohlasa yopib qo'yadi. Yo'q, hali uy tayyor emas ekan. Hali tomi ham bor, mana buni qilishim kerak hali. Hozir ana buni такой себе qilib. Okey. Короче, mana buni bundoq qilib chiqsam bo'ldi. Lekin anu manyak mani sal g'alatiroq emasmi o'zim uyimdan o'zimni haydagan, obunachilar? Endi nima ham kelib qoldi hozir. G'alatiga o'xshyapti-da, obunachilar. To'g'rimi, obunachilar? O'zinglar kommentariyada yozib yuboringlar. Ozgina sal musorroq emasmi? Dotudimda. Ну, mayli, obunachilar, sizlar nima desanglar. Agar men manyak aytganimni aytganini qilmasam, manyak meni o'ldirib yuboradi xohladi. Отец. O'ldirib yuboradi xohlabdi obunachilar. Bo'ldi, hozir mana мусор larini o'ziga tashlab ketadi. Okey. Traktor. Okey, ketdik bo'ldi. Yo, what the heck? Yo, bo'ldi, короче, endi manyakni chaqirib kelsam bo'ldi.